Dasturimiz homiysi Rapim shampunlari. Rapim shampunlari sochlaringiz sog'lig'i va mustahkamligi yo'lidagi zo'r vositalardan biri. Foydalanib qoling. Biz doimo uni sizga tavsiya etamiz. Bugun hammasiga nuqta qo'yiladi. Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari. Bu safar ham rozi bo'lasizlar. Audio ko'rinishda taqdim etiladi bugungi podcast. Kecha qiziqarli uchrashuv guvohiga aylandik va unda dastlabki nuqta qo'yildi. Dastlabki nuqtaki jahon chempionatida shov-shuv ko'targan, o'ziga yarasha grantlar ustidan muvaffaqiyatga erishib, to yarim finalgacha yetib kelgan, lekin yarim finalda kattalar masalasiga aralasha olmagan ikki ajoyib yurt o'rtasida uchrashuv ko'rdik. Bu Xorvatiya terma jamoasi hamda Marokash terma jamoasi. Xorvatiya, hozirgi Xorvatiya 2014-18 yilgi Xorvatiya emas, albatta, chunki unda tarkib juda kuchli edi, yosh edi, navqiron edi. 1998 yilgi tarkib emas, o'ta yorqin edi. U paytlar Yugoslaviyadan qolgan yigitlar haddan tashqari kuchli futbol ko'rsatishgan va hattoki finalgacha yetib borishsa ham hech kim ajablanmaydigan holatda edi. 3-chi o'rin uchun kechgan bahsda Niderlandiya terma jamoasini yutgan edi o'shanda Xorvatlar. Bu safar ham shunga o'xshash voqea bo'ldi. Menga qiziq tomoni o'yindan oldin 3-chi o'rinlar haqida gap ketganida bitta narsani o'ylardim. 3-chi o'rin uchun odatda ikki terma jamoaning holati hal qiladi deb hisoblardim. Ya'ni bittasi finalga chiqmoqchi bo'lgan, rosa harakat qilgan, lekin yiqilgan. Uning kayfiyati yaxshi bo'lmaydi va 3-chi o'rin uchun kechadigan bahsni nomiga o'tkazadi, o'ziga kela olmaydi. Xuddi Braziliya terma jamoasi 2014 yili uyida o'tkazilgan jahon chempionatida 1-7 hisob yutqazib qo'ygandan keyin Niderlandiya bilan endi nomiga o'ynab qo'ygan, bilasiz. Xuddi shu holatdan kelib chiqib Xorvatiya terma jamoasi bu bahsda men shunday maqomda deb o'ylagan edim. Chunki jamoa o'tgan jahon chempionati finalga chiqqan, bu safar o'sha finalga chiqamiz, qasos olamiz. Xuddi o'sha finalning takrorini namoyish etib beramiz, chunki Fransiya chiqqan edi, biz ham Fransiyadan o'chimizni olamiz degandek tasavvur paydo bo'ldi-ku Braziliyani yutgandan so'ng. Lekin Argentinaga boy berilgan uchrashuv hammasini joy-joyiga tushirdi. Bu terma jamoa shov-shuv ko'tarib chiqqani ma'lum bo'ldi. Kuchi shu Braziliya terma jamoasiga favqulodda kutilmagan holatda yetgani ma'lum bo'ldi. Shu bois birdan boshqa maqomga aylanib qoldi. Birdan boshqa holatga tushib qoldi. Xuddi o'sha 98 yilgi Xorvatiya terma jamoasiga, 14 yilgi Gollandiya terma jamoasiga aylanib qoldi. Marokash esa birinchi marotaba yarim finalga chiqdi. Birinchi marotaba Afrikadan shov-shuv ko'tarib chiqdi. Lekin Xorvatiyaga qaraganda Marokash finalga chiqamiz deb ko'proq niyat qilgan ekan, ko'proq o'ylagan ekan. Bu 3-chi o'rin uchun kechgan bir bahsda kuzatildi. Ya'ni tushunyapsizmi? Xorvatiya terma jamoasi o'tgan jahon chempionatida kumush medali sohibi bo'lgan terma jamoa hozirda bronza bo'lib turibdi va bugungi uchrashuvdan oldin ikki medal sohibi hisoblanadi. Amaliy bu yilgi bronza sohibi, o'tgan jahon chempionatining kumush medal sohibi hali aniq emas, u baribir bittasi bo'ladi, lekin o'shangacha ikki medal sohibi bo'lib turadi. Qiziq holat. Bunaqasi kamdan kam bo'lgan. Lekin Marokash terma jamoasi Fransiya bilan shu qadar energiya ko'p sarflab yuborgan ekanki, finalga chiqaman deb niyat qilib yuborgan ekanki, bir chiqqanimizda oxirgacha boramiz deb niyat qilgan ekanki, bu 3-chi o'rin uchun kechgan bahsda o'sha Marokashni ko'rsatib bera olishmadi. Buning ustiga Marokash ham Xorvatiya ham toki shu o'yingacha himoyaviy zanjirdan chiqa olmasdan o'ynashdi. Ular top jamoalarga o'ynaganliklari uchun qarshi asosan ikkinchi jamoa bo'lib o'ynashdi. To'g'ri, Marokash Fransiya dastlabki daqiqalarda Hernandez gol kiritib qo'ygandan keyin Marokash deyarli butun o'yin davomida birinchi jamoa bo'lib o'ynashga harakat qildi. Lekin baribir boshidagi plani unday bo'lmagan. Xullas, ana shu yechilib ketgan terma jamoalar o'rtasidagi o'yin yorqin bo'lishi haqida taxminlar bildirilgan edi. Taxminlar o'zini oqladi. Juda chiroyli o'yin ko'rdik. Gvardiol 20 yoshida mana shunday chiroyli tarzda Van Persi uslubida gol kiritdi. Keyin Marokash terma jamoasi juda tez javob berdi. O'sha paytda ko'pchilik o'yladi, 10-chi daqiqagacha ikkita gol ko'rdik, bu yoqdagi gollar shousi bo'lib ketadi deb o'ylashdi. Men o'yindan oldin Telegram kanalimda yozgan edim.
Bu uchrashuv menga 2002-yilgi jahon chempionatini 3-chi o'rin uchun kechgan bahsini yodga solyapti deb. O'shanda ham Janubiy Koreya hamda Turkiya terma jamoalari shu uchrashuvda qatnashgan edilar. Demakki, yarim finalgacha Janubiy Koreya hamda Turkiya yetib borgan. Qalaqa terma jamoalar bor jahon chempionatining so'nggi o'yinlardan biriga Janubiy Koreya hamda Turkiya yetib boryapti. Janubiy Koreyada musobaqa o'tgan bo'lsa ham baribir Osiyodan birinchi bo'lib ushbu terma jamoa 4-talikka kirgan edi. Xuddi Marokash kabi. U ham 4-chi o'rinni oldi, bu ham 4-chi o'rinni oldi. Turkiya terma jamoasi esa shov-shuv ko'tarib chiqqan, 2 marta Braziliyaga yutqazgan bo'ldi. Qolgan uchrashuvlarda muvaffaqiyatga erishgan. Xorvatiya terma jamoasi maqomida desagan bo'ladi. O'sha o'yinning davomi bo'lib, gollar shovusi bo'lib ketadi deb kutgan edik. Ikki jamoa sal o'ziga keldi. Buning ustiga darvozabonlar benefisi ham bo'lishi kutilgan edi. Bu yerda faqatgina himoyachilar yoki yarim himoyachilar shovusi emas, darvozabonlar benefisi bo'lishi kutilgan edi. Rostdan shunaqa bo'lib ketdi. Levakovic hamda Bunu yaxshiroq jamoalarga ketish uchun oxirgi o'yinlarni ko'rsatishdi. Va menimcha muvaffaqiyatli chiqdi ularning harakati. Endi to'g'ri, Marokashda baribir qandaydir hayajon bor edi. O'sha finalga chiqa olmaganlik ta'sir qilib turgan edi. Vaholanki Fransiyaga yutqazib qo'yishdi. Fransiyaga, lekin Marokash Fransiya bilan tengma-teng o'ynab, yaxshiroq o'ynab qolib ketganligi ta'sir qildi shekilli o'ziga. Undan oldingi o'yinlarida Ispaniya bilan yoki Portugaliya bilan raqibdan kuchli o'ynamagan holda yutib chiqishgan edi. Bunda teskarisi bo'lib qoldi. Fransiya shunday qilyapti, raqibdan unaqa kuchli o'ynamasdan turib yutib ham qo'yapti. Angliyani shunday mag'lub etdi. Polshani hattoki birinchi bo'limda xuddi shunaqa dog'da qoldirdi. Ikkinchi bo'lim boshqa masala. Va Marokash bilan ham shunaqaroq o'ynatdi endi. Hujumlar ko'proq Marokashdan kuzatildi. Fransiya terma jamoasi qarshi hujumlarda ushladi. Marokash shu boisdan ham hayajonlandi, buni sal qoldi o'ziga o'zi urib qo'yishiga. Uchrashuvda haqqoniy Xorvatiya terma jamoasi g'alaba qozondi. Xorvatiya Zagreb bayram va shundan keyin Luka Modrichning bayonoti chiqdi. U Millatlar Ligasida qatnashaman dedi. Yevropa chempionatining saralash bahslarida ham qatnashsam kerak dedi. Yevropa chempionatida ham qatnashib qo'yaveradi. Men ko'rasizmi, jamoaning oxirgi o'yini g'alaba bilan yakunlansa, butunlay boshqacha shukuh bo'ladi. Mana bugun final bo'ladi, Fransiya yo Argentina yutqazadi. Yutqazgan jamoaning holatiga qarang va 3-chi o'rin uchun kechgan bahsda yutgan Xorvatiyaning holatiga qarang. Xorvatlar baxtliroq bo'ladi. Oxirgi o'yinda hali avvaling xor bo'lsa bo'lsin, oxiring xor bo'lmasin deydi-yu. Ana shu baxtlilik so'nggi uchrashuvda bo'lishi kerak. 2-chi o'rindan 3-chi o'rin baxtli bo'lib qoladi. Jahon chempionatlarida 3-chi o'rin uchun bahslar bor, Yevropa chempionatida yo'q, bilasiz. Juda ko'pchilik aytadi, shu ortiqcha deb. Yo'q, men shu baxt uchun ham ortiqcha emas degan bo'lardim. Xorvatiya terma jamoasini tabriklaymiz. Luka Modrichni yana 1 yil, 2 yil ko'rishimiz uchun shu uchrashuvda muvaffaqiyat kelishi kerak edi. Marokash esa bizga ajoyib ertak yozib berdi va o'yindan keyin yutqazgani ham yaxshi bo'libdi dedim. Chunki Rekragi bosh murabbiyi aytib o'tdi, biz nima qilib bo'lsa ham Afrika millatlari kubogini yutishimiz kerak. Aks holda dunyoda birinchi bo'la olmaymiz dedi. Mantiqan to'g'ri. Men jahon chempionatida 4-talikka kirmasin, o'zining qit'asida tengsiz bo'lmasa, Marokash mazza qilmaydi. Va shu Afrika millatlari kubogida muvaffaqiyatga erishish uchun ushbu turnirda oxirida mag'lubiyatga uchrashi jamoani haligi motivatsiyasini oshiradi. Yutqazgani esda turadi. Ikkita o'yin yutqazdi-da oxirida. Ko'zi qonga to'lib turib, Afrikaning boshqa jamoalariga qarshi o'ynaydi. Ko'rasizmi? Uchrashuvda Xorvatiyaning g'alabasi bizga Modrichni yana qaytarib bergan bo'lsa, Marokashni millatlar kubogiga, o'zining millatlar kubogiga, Afrikaning eng yaxshi bo'lishi uchun motivatsiyasini cho'g'lantirishini uyg'otdi. Bugun final o'rtoqlar, bugun final Fransiya hamda Argentina, bu haqda ko'p gapirish kerak emas, nomlar aytib turibdi. Juda ko'p to'qnashuvlar ko'ramiz, Messi hamda Mbappe o'rtasidagi bahs. Messi chempionlikni qo'lga kiritadigan bo'lsa, ertak boshqacha tugaydi deyishyapti-yu, lekin Mbappeniki ham bor bu tomonda. Bir qiziq gap o'qidim. Messi agar chempion bo'lsa, Maradonaga yetib oladi. Mbappe chempion bo'lsa, Pelega yaqinlashadi deyilgan gap. Ya'ni 60 futbolchilar bilan daholar bilan tortishayotgan katta figuralar o'rtasidagi bahsni ko'ramiz. Albatta, ikki terma jamoa ham ushbu futbolchilarga qurilgan. Messining haligi
hamma funksiyani bemalol bajarishi uchun jamoaning boshqa futbolchilari qanday harakat qilayotganini ko'ryapsiz va Messi ham javob beryapti shunga yarasha. Mbappe ham shunaqa, chap qanotni maksimum bo'shatish, chap qanotdan ushbu futbolchining yugurishiga bo'lgan intilish kuzatilmoqda. Va raqiblar ham mana shu finalgacha ko'p narsani ko'rsatib berishdi. Fransiya terma jamoasi chap qanoti Teo hamda Mbappe o'ynayotganligi uchun raqiblarning o'ngdan tinimsiz hujum uyushtirishlariga sabab bo'ldi. Hakimi bilan Ziyech ko'rsatib berdi. Bu qanotdan bemalol mayda paslar bilan ham hujumlar tashkil etsa bo'ladi. Ko'p ehtimol Messi mana shu o'ng tomonga o'tib ko'proq harakat qilsa ham ajablanmayman. Yoki o'ng tomonda ko'proq futbolchilar o'ynaydi, Teo hamda Mbappe'ning qanotiga zarbalar berishadi. Men Argentinadan turib gapiryapman. Va chap qanot nisbatan bo'shaydi. Argentinaning chap qanoti bo'shaydi va u yerdan Messi nimadir qilishi mumkin. Xullas, qiziq voqealar ko'rishimiz mumkin. Taktik kurash bu. Ikki jamoa raqibdan kelib chiqib o'ynab, hatto Argentina Xorvatiya bilan kechgan bahsda ham raqibdan kelib chiqdi-da to'pni berib qo'yib, "Ma, o'yna." Bemalol o'yna deb turib harakat qildi. Ikkinchi jamoa bo'lib o'ynadi. Hech qanaqa bir uyatli yoki boshqa tomonlari yo'q bizda. Bizga natija kerak deb ochiqcha Roy-Ros gapirayotgan terma jamoalar chiqdi. Fransiya jahon chempioni bo'lgan yurt ham ikkinchi jamoa bo'lib o'ynashda qulaylik sezyapti. Boshda gol urib qo'yib, butun uchrashuv davomida Marokashdan hujumlari qabul qilib turishga ham rozi bo'ldi va oxiri 2-0 hisobda g'alaba qozondi. Endi bu jamoalar o'rtasidagi oxirgi uchrashuvda kim kimga beradi? Kim kimga iltifot ko'rsatadi? Mana bu Xorvatiya bilan Marokashda tushundik. Ular shunaqa kelishdi. Ular ham himoyaviy uslubni o'zlariga jo'h qilib turib, ikkinchi jamoa bo'lib o'ynab, yaxshiroq natija qayd etib kelishdi. Lekin oxirgi uchrashuvda yechilib ketishdi. Oxirgi uchrashuvda farqi yo'q edi. Tarkiblar ham yoshartirildi. Endi bemalol ochilib sochilib o'ynaymiz. Dalaga chiqdik deyishdi. Mana bular dalaga chiqishmaydi dedi. Mana bular yana o'sha kichkina xonada ko'zni yumib qo'yib, raqibning xatosidan foydalanishni ko'zlab o'ynayverishadi. Juda taktik kurash ko'rishimiz mumkin. Umuman ikki shu Jahon chempionatida o'zgacha bir oilaviy tarzda tayyorgarlik ko'rib kelgan terma jamoalarni finalda ko'ryapmiz. Fransiya terma jamoasida qancha futbolchi ketdi? Mana hozir Fransiya oltin to'p sohibini ham o'zining tarkibiga jalb qilmasdan turib o'ynamoqchi. Qizig'ida oxirgi oltin to'p sohibi Benzema yordamga kelyapti. Uni chiqarib yuborishmagan. Chiqarib yuborishmaganki, demakki finalgacha mabodo chiqadigan bo'lsak, o'shanda o'ynashi mumkin degan fikr o'tgan. Lekin finalgacha kechgan bahslar qaynoq onlar Benzema ushbu jamoaga sal ortiqcha ekanligini ko'rsatib qo'ydi. Hozir futbolchilar mehnat qilib kelishdi. Endi qaliga maqol bor-u, hech qayerda yo'q va oxirida o'sha xarmonda paydo bo'ladigan yigitni uchi xushlashmayapti. Sezilib turdi. Murabbiy baribir futbolchilar tomonidan gapiryapti bemalol. Karimni ham boshqani ham. Endi demakki bu terma jamoa ichki muhiti o'ta bir-biriga qayishib ketgan oila. Shuncha futbolchi jarohat olganligi haqidagi xabarlar chiqdi. Men hatto yozdim. Agar shu holida ham Fransiya chempion bo'lsa, oltin emas, bu brilliant avlod bo'lgan bo'ladi. Dahshat. Argentinada esa o'sha Saudiyaga yutqazilgan uchrashuvdan keyingi o'sish, har bir uchrashuvda murabbiy hamda futbolchilar o'rtasidagi o'ziga xos hali muloqot, ximiya, yangi futbolchilarni kashf bo'lishi, Enzo Fernandesning markazda o'ta fenomenal o'rni ko'rsatib tashlashi va hujum chizig'ida Lautaroning omadsiz harakatlaridan so'ng Alvaresning chiqishida va Julianning butunlay bir Messi uchun ham o'ynashi, to'psiz yaxshi harakat qilishi, hududlar ochishi, xuddi Antoine Griezmann, endi kichikroq variant, endi Griezmann butunlay boshqacha o'ynayapti-yu. Ana shu Griezmann, Mbappe, Jiru yana boshqa yulduzlarning haddan tashqari oila bo'lib ketishgani Dembele'ning choy tashib yurishidan, imbir choy tashib yurishidan sezilyapti-da. Men grip bo'lib qolgan yigitlarni oldiga chopyapman deb intervyu berdi. Bu tomonda esa u Messi'ning atrofida to'planib qolishgani, butun terma jamoa Messi uchun o'ynayotganligi, o'ynasham o'zidan o'zi bir Messi uchun o'ynaymizmiz. Rostakam Leo uchun jonimizni beramiz deb harakat qilishayotgani o'ta oilaviy bo'lib ketishganini ko'rsatadi. Ko'ryapsizmi, oilalar yetib keldi. Bu oilalar o'rtasidagi uchrashuvda kim 3-chi marotaba jahon chempioni bo'ladi? Ko'ramiz endi. Boshqa gap-so'z yo'q. Endi taktik yana boshqa masalalar haqida keyin-keyin batafsil gapiraveramiz. Hozir
ikki murabbi bizga o'ta kutilmagan narsalarni taqdim etishadi va uchrashuvning dastlabki daqiqalarida mabodo gol bo'lib qolsa qaysi terma jamoa urishdan qat'iy nazar o'yin kartinasi butkul buzilib ketadi. Butkul. O'sha gol urgan jamoa bemalol o'zining uslubida o'ynayveradi, ya'ni ikkinchi jamoa bo'lib harakat qiladi. Dargi jamoa esa mavsum davomida hali ko'rsatmagan hujumkorligini ko'rsatish kerak. Messi ham o'zining Instagram sahifasida men tayyorman deb butsasini bog'lab turganligi suratini qo'ydi. Hamma tayyor. Siz ham tayyor bo'lsangiz 20:00 da hamkasbim Davron Fayziyev bilan birgalikda sizni ekran qarshisida kutib qolamiz. Salomat bo'linglar. Dasturimiz homiysi Rapim shampunlari. Rapim shampunlari sochlaringiz sog'lig'i va mustahkamligi yo'lidagi zo'r vositalardan biri. Foydalanib qoling. Biz doimo uni sizga tavsiya etamiz.